qadrli o'rtoqlarim, qadrli tomoshabinlar, do'stlarim. Oldindan nima bo'ladi, uzr so'ramoqchiman. Ya'ni mana 6 kun mobaynidami? Biz bir haftacha bo'lib qoldi. Halgacha video olmadim, ya'ni 5-chi darsa, chunki bizlar kampus bo'yicha svet o'chib qoldi. Registratsiya ishlari, xullas azgina muammolar bo'lib, mana chiqara olmay qoldim. Oldindan uzr so'rayman. Xudo xolisa, mana bugun 5-chi darsimiz. Video boshlanishidan oldin video yoqayotgan bo'lsa, iltimos like bosinglar. O'sha agar obuna bo'lmagan bo'lsanglar, albatta kanalimga obuna bo'linglar, chunki bu menga ruhan quvvat baxsh edi. Keyingi videolarda ham xudo xolisa chiqarishga. Avvalambor katta rahmat unchalik obuna bo'layotganingizga. Juda ham mani xursand qilyapti. Bo'lmasa, 5-chi darsimizni boshladik. 5-chi darsimiz shundan iborat bo'ladiki, ya'ni 5-chi darsimizda biz juda ham zo'r so'zlarni o'tamiz, ya'ni men, sen, u va mening, sening, uning xuddi shunga o'xshagan gaplarni o'tamiz. Menimcha huzur bo'lsa kerak. Endi uje hozir agarda videoni boshqa ko'rayotgan bo'lsangiz, birinchi darsdan beri ko'rayotgan bo'lsangiz, hozirgacha sizlar ancha so'zlarni bilib oldinglar. Endi bemalol ozgina muloqot kirsangiz ham bo'ladi endi. Qisqacha gaplar bilan hozir bo'lsa, unda ketdik. Qadrli o'rtoqlar, qarayman birinchi iroglifimiz, ya'ni men degan men. Wo, ya'ni men degani xitoy tilida wo bo'ladi. Ya'ni yozilishi W O va toni bo'lsa 3-chi ton bo'ladi. Ya'ni o'sha o'rgatgandagi wo, ya'ni to'qiroq shaklda bemalol aytishni. Wo, wo degani men bo'ladi. Keyingisi me. Keyingisi bo'lsa ni bo'ladi. Mana ni, ni bu sen degani. Sen so'zi, ya'ni ni so'zi ham 3-chi tonda bo'ladi, ya'ni ni, buni ham to'liq sifat qilib tashlab. Keyingisi bo'lsa ta, ya'ni ta, bu ta nima desa bo'ladi? O'g'il bolalarga, erkak kishiga ishlatiladigan. Bunda shunaqa. Ya'ni mana buni qattiq ajratib, mana manfasligi bo'lsa, ta bu ham xuddi shu anaqa, lekin bu ayollarga ishlatiladi. Mana ta, ya'ni ikkalasi ham u. Bir qizdagi bir bolalarga. Endi qaranglar, aytishim mumkin. Aytishim mumkin, mana buyoqqa yozib qo'yaman. Qarang, buni qattiq farqlasanglar bo'ladi, ya'ni boshida mana bunaqa kaliti bor. Mana bu bo'lsa, mana ya'ni pie shu qilib tushdim. Ya'ni bu kaliti bor. Ta bo'lsa, ya'ni o'g'il bolalarga ishlatiladi. Mana bu kaliti bor. Agarda man bo'lsa, o'zi nuyu degani. Nuyu degani bu qiz bola, ayol kishi degani. Mana bu yoniga mana bu kalit so'zini qo'ysa ta bo'ladi, ya'ni ayollarga. Endi buni aytishim mumkin, ikkalasi ham toni bir xil gapirayotganda qanaqa farqlasa bo'ladi desanglar, endi bu ko'proq yozma tarzda xuddi shunaqa yoziladi, ya'ni yozma tarzda buni bilsa bo'ladi. Buni gaplashayotganda masalan ikkalasi ham masalan bir xil ton aytilishi, bir xil ta bu yozilishiga kelganda farqi bor. Bo'ldi, boshqa narsa yo'q. Mana bu ta, ya'ni t, a va birinchi ton, ta ikkalasi ham birinchi ton. Xo'sh, anamdan keyin o'tadigan narsamiz bizda d, ya'ni mana d iroglifi, ya'ni d degani d bilan e yoziladi. E ni o'tgan bilaman, qanaqa talaffuz qilinishini. E degani i, xuddi bizda ismda yo bo'lmasa biror narsada xuddi mana ismimni ham aytdim, Mirmohir r deb aytamiz. Bularda bo'lsa e ni i deb aytadi. Mirmohir deymiz, masalan Mirmohir deymiz. Bo'ladi xuddi shunaqa i deb talaffuz qilinishi kerak. D, d. D degani bu ming qo'shimchasi, ya'ni ming. Mana. Ming. Xuddi anaqaga o'xshagan kelishiklar bo'ladi-yu, ya'ni ming, ming, da, shunga o'xshagan. Bu qaratqich kelishiklar bo'lsa kerak. Endi boshidan unaqa qotirmanglar desanglar, tinchgina ming deb tarjima qilinglar bo'ldi. Ming qanaqa ishlatiladi? Ming ham xuddi o'zimizni o'zbekchaga o'xshagan, ya'ni mening, sening, uning, ya'ni vodi, ya'ni bizda masalan o'sha shaxs keladi, undan keyin ming qo'shimchasi keladi. Bularda ham xuddi shunaqa. Ya'ni birinchi shaxs kelyapti, undan keyin ming qo'shimchasi, ya'ni vodi, ya'ni mening, nida, mana nida, sening, keyin tadi, uning. Masalan, aytaylik, gongren, ishchi, uning ishchisi. Tada gongren, wode gongren, masalan. Bo'ldi, mana xuddi mana shunday ishlatiladi. Ya'ni bu xuddi zayni boshida keladi. Ya'ni boshida keladi, egadan keyin. Ammo bo'lsa
egidan oldingilar. Bu bo'lsa egidan keyingilar, ya'ni min qo'shimchasi. Bizda qanaqa ishlatsa xuddi shunaqa ishlatadilar. Bo'ldi, tamom vasalom. Xuddi shunaqa bilib olyapsiz ham. Ya'ni min. Min qo'shimchasi voda, nida, tada. Ana endi biz yana bir narsani o'tamiz. Sizlarga iroglif yozib o'tganingizda xuddi mana shunaqa vo, ni, ta, yo bo'lmasa d deb yozib beradi. Undan keyin voda deb yozinglar. Nida, tada deb hammasini mana shunaqa qilib yozib chiqing. Ana undan keyin yana bir qatordan vomindi, ya'ni woman degani bu biz degani. Xuddi mana o'tdik o'tgan safar men degani lar qo'shimchasi mana. Mana men degani mana men degani bu lar qo'shimchasi. Lar qo'shimchasi mana men degani lar qo'shimchasi. Endi shunga agarda wo'dan keyin, ya'ni wo men bo'lsa, ya'ni bu uje menlar bo'ladi, ya'ni biz bo'ladi. Mana ya'ni ko'pli shakliga o'zgarib ketyapti. Ya'ni oldingi vo'ni qo'shsak, ko'pli shakliga o'tib ketyapti. Mana vo'man. Endi xuddi shuni nima desa, sizlar bo'ladi. Qamin desa, ular bo'ldi. Mana qamin. Qamin mana bo'ldi. Xuddi shunaqa. Endi aytishimiz mumkin, ya'ni ular deganda qaysi birini ishlatamiz? Ayol kaliti bilan boshlanganimi yo o'sha mandaqa kalit bilan boshlanganimi sizlar? Bu vaziyatda universal deb olingan, ya'ni xuddi mana mashin kalit bilan olib ketiladi. Ayol kaliti. Ya'ni qabilsa bo'ldi. Ya'ni ular. Agarda orada masalan aralash bo'lsa demoqchimanki, qizlar bo'lsa bo'lsa, unda mashin ishlatiladi. Agarda alohida-alohida bo'lsa, unda tabiiy holki, ya'ni ayol kalitidan boshlangan, qabil bo'lmasa ba'zi kalitlar erkak bo'lsa faqat ma'lum. Общий bo'lsa bu ishlatiladi. Universal da i общий da. Keyingi o'tadigan narsamiz ya'ni shunaqa narsa borki, bularda bu masalan u degani u, mana bu u degani, ya'ni xuddi shu shaxs, uchinchi shaxs u. Yana bitta ayol kalitiga u ham u tarjimasi. Yana bitta u bor, u predmetlik ishlatiladi. Bu ham xuddi shunaqa yozilishi. Mana ta deb yozilgan. Mana ta, ya'ni kelyapsizlar, kattaroq qilib yozib beraman. Ya'ni yozib usulini albatta shu trenchaniga yozib o'sha tadi yozinglar, mana chiqib keladi, undan keyin yozilishini ko'rib olasiz. Hozir men yozilishini o'tsam vaqt azga ko'p ketib qoladi. Mana qarang. Mana. Uy. Ta. Mana mana shunaqa yoziladi, ya'ni bu o'sha aytganda predmetligi ishlatiladi, faqat predmetligi, ya'ni ta deb yozilgan. Bo'ldi. Hozircha bo'ldi, mana darsimiz bugun boshlanadi. Mana mana so'zlarni yaxshilab mukammal qilib yodlanglar, keyin sonlar ham unutmanglar, qaytarish, ya'ni er sansi, u, chi, ba, chu, shi, ya'ni to'la bilan yodlashga harakat qilinglar. Hamma harakat qilmaydi, bu majbur qiladi, xullas. To'l bilan yodlaylik bo'ldi. Boshqa gap yo'q. Sizlarga ham qaraq cho'sa shuni iltimos, bu ham bugun xullas haq tomon. Bu to'l bilan yodlaylik iltimos. Natija zo'r bo'ladi, xolisa. Bo'ldi, mana hozircha mana mashg'ul darsimiz video yoqadigan bittaman. Yoqqan bo'lsa o'sha iltimos layklar bilan qo'llab-quvvatlanglar mana. Keyin bir hafta kun o'rganmoqchi bo'lgan tanishinglar bo'lsa, iltimos mashina keyin videoni boshlagan ulashinglar. Sizlarga iltimos. Hozircha shu videomizda. Yoqadigan bittaman, omon bo'lasiz. Rahmat katta.